Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Mana bugun sizlarga yana Java darslar tilidan 3-chi darsimizni boshlayman. Bu darsimizda biz Java'dagi ma'lumotlar tiplarini ko'rib chiqamiz. Ya'ni demak int degan ma'lumot tipi bor, u 32 bit 4 baytdan iborat, ya'ni butun son 2 darajasidan -2 darajasi 31 dan plus 2 darajasi 31-chi minus 2-chigacha bo'lgan aralig'da o'z qiymati bo'ladi. Keyin short, keyin long byte, float, double, char degan bitlarimiz bor bizim. Tiplarimiz bor. Shu tiplarda mana boolean degan tipimiz 1 yoki 0 ni qabul qiladi. Char degani ya'ni sonlarni qabul qiladi. Char bilan string o'sha sinfga o'tkazadi o'zini nimasini. Float bu haqiqiy sonlar, int degani butun sonlar. Butun sonlar degani natural sonlar, ularga qarama-qarshi sonlar va 0 butun sonlarga kiradi. Haqiqiy sonlar deganda любой son kiradi. Plus sonlar ham, minus sonlar ham, masalan, 3,5 ham, 4,5 ham hammasiga kiraveradi shular. Keyin mana scanner sinfidan foydalanishda ko'rib chiqamiz. O'zgaruvchilarga tashqaridan qiymat berish uchun zarur bo'ladi. O'zgaruvchilarga dastur ishga tushirilganda qiymat berish qanday amalga oshiriladi? Buning uchun scanner sinfidan foydalanamiz. Mana buning amaliyotda ko'rib chiqadigan bo'lsak, mana Java'mizning oynasi Java'mız oynası da bana scanner degen takılla ucu olamam bana. Scanner. Kiyin un albuge kiçe skinner scanner ise bana öz atamaz çıkar bir adı. Thing. New. New scanner. Yani biz nümayen uku olu yap. Biz malumatlar da uku olu yap. Sonra bir yerde bizim metodlarını çıkar vardı. Bir yerde mesela hocam ben system. System toçka in. Yani şu sisteme gel şunu çöntür koyduğumuz kere bulardı. Şu neyse hani scanner degen Java klasımızdan scanner yani bana bir scanner degen obyekti av aldık. Yani bana şunu hafada yerimizden faydalanmamız mümkün bulardı. Yani biz hazır ki çöntür gelmemde malumatlar tiplerini ilan koştum yani ilan çöntürdüm. Sizlere in degen tipini misal için er degen bir özgürlükçü olamak, kim bir de bir degen özgürlükçü olamak. Misol uchun biz ikkita sonni yig'indisi, ko'paytmasi va bo'linmasini hisoblash dasturini tuzishimizga to'g'ri kerak bo'lib qoldi. Shuni ko'ramiz. Endi biz shuni oz ko'rib o'rganib chiqamiz. Keyin bizga ekranga chiqarish funksiyasi bor edi. C, O, U tani bosib turib Enter tugmasini bossak, mana chiqarib qo'yadi. A bo'lingan B. Bu yerda a taqsim b'ni chiqaradi. Endi bu yerda a bilan b'ni tagiga chiziq chizib qo'yapti. Nimaga unaqa bo'lyapti? Chunki uni hali kiritganmiz yo'q-da biz. A teng mana scanner точка next int. Ya'ni int tipidagi toifa kiritiladi. B teng scanner точка next next int nuqta bo'lgan. Endi bu yerga mana biz osongina tushuntirib yozib qo'yishimiz mumkin o'zimizga tushunarli tilda. A soni n k k r tin. 2 nuqta qo'ysak mana keyin buni ta tashlaymizda. Ya c o deb yozamiz. Keyin b soni n keltin deb yozamiz buni 2 nuqta qo'yaman. Shunda keyin oxiri a taqsim b ni ham chiqarib beradi. Keyin mana c out a ko'paytiruv b yozaylik misol uchun a ko'paytdi yulduzcha b ikkita sonni ko'paytmasini hisoblaydi mana. Keyin c out a minus b ikkita sonni ayirmasini hisoblaydi c out a ko'paytirish bo'lish qo'shish qolib ketdi. Keyin mana c out maz degan klassda urgandik. Mana maz точка sqrt deb bossak mana ildizini chiqarib beradi. Misol uchun a ni ildizi a degan nimani ildizini chiqarib beradi. C out
Maz o'tgan darslarimizda mana maz degan klassni ko'rib chiqdik. Tuchka s kvadratda b degan sonimizni ildizini chiqarib beradi. Shu orqali shuni hisoblashim mumkin bo'ladi. Mana men ishga tushirdim dasturimda. Dasturimda hozircha ko'ramiz. Xatolik bo'lmasa ko'r. Ana a sonini kirting deyapti. Şimdi biz bu yerde ildiz çıkardığın sonlarını kırıyoruz. Mesela 64. Kim B sonunu kırdın diye yaptım. Mesela üçün B sonunu ildiz çıkardığın son 81 mesela üçün bunu. Böyle birinci son da 64'ü 81'e böldü. Onu 0 kıymet çıkardı. Yani 64'ü 81'e bulsak 0 bütün niçiyem oluş gerek. Eğer ben şunu kıymetini çıkarmak olsam bana bu cöyge bana float deb yozsam, mana float. A bilan buni kiritdim. Endi mana boshqatdan ishga tushiraman. Shuni qiymatini chiqarib berish mumkin bo'ladi. A sonini kiriting 64, B sonini kiriting 81. Mana 0.79 chiqardi. Keyingisini ikkalasini mana bu yerda ko'paytmasi 5184 ekan. Ayirmasi -17 ekan. Yig'indisi 145, ildizi birinchisiniki 64, ildizi 8, maniki baniki 9 ekan. Mana shu narsani tushuntirib qo'ymoqchi edim. Mana shu dasturlash kodi shu ekan. Do'stlarim, qadrli do'stlarim, bugungi mavzumiz shu mana shu float tipi, ya'ni float mana bu joyga yozsak float int keyin yana shunga o'xshagan mantiqiy tiplarni ko'rib chiqmoqchi edik, mana shu narsalarni tushuntirmoqchi edim. Keyin mana bu joyga men char deb kiritib qo'yaman. Char chardan keyin yana string degan tipimiz bor, shunga o'xshagan tiplar bo'lib turib ketaveradi hammasi. Mana shu narsalarni sizlarga ko'rsatib, blogda buni tushuntirish uchun yozdim. Ko'rib, o'rganib olishingiz mumkin bo'ladi. Qadrli do'stlarim, bizdan uzoqlashmang, yaqinda Android darslaridan boshlaymiz. Sizlarga Androidni bilish uchun boshlanmoqda Java dasturlash tili kerak bo'ladi. Shuning uchun sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Agar videomiz yoqayotgan bo'lsa, bitta like bosib obuna bo'lib qo'yishingizni so'raymiz. Har doim biz bilan qoling va dasturchi bo'lib elimizga, yurtimizga, O'zbekistonimizga foydasi tegadigan o'g'lonlar, yigitlar, qizlar bo'lib yetishinglar. Har doim sog' bo'linglar do'stlarim.